Assalomu alaykum barchaga. Mana uzoq tanaffusdan keyin yana ko'rishish nasib qildi. Bugun sizlar bilan gaplashadigan kitobimiz Frans Kafkaning Evrilish hikoyasi haqida bo'ladi. Так, стоп. Pauzaga bosib turasiz va hikoyani 15-20 minut vaqtingizni ajratib o'qib chiqasiz. Chunki bu videoda spoilerlar mavjud. Agar hikoyani o'qib bo'lgan bo'lsangiz, davom etamiz. Frans Kafka 20-asr adabiyotining yorqin namoyondalaridan biri hisoblanadi. Uning Evrilish hikoyasi esa faoliyatidagi, ijodidagi eng yuqori darajadagi asarlardan bittasi. Evrilish hikoyasining asosiy g'oyasi nima? Bosh qahramon Gregor Zamza butun umrini ota-onasining qarzini to'lash uchun kamivayajerlik bilan shug'ullanishga bag'ishlab yuboradi. Kunlardan bir kuni u uyg'ongan paytida qanaqadir bir hasharotga aylanib qoladi. Bu hasharot turli joylarda turlicha talqin qilinadi. Kimdir uni qo'ng'iz deydigan bo'lsa, yana kimdir esa tarakan deydi. Bu endi muhim emas, muhimi u hasharotga aylanib qoldi. Va xayoliga birinchi kelgan narsa hasharotga aylanib qolgani emas, ishga qanday qilib borishi. Uni butun vujudini, butun xayolini o'sha ish egallab olgan. Demak, Gregor Zamza bundan oldin ham umuman o'zini hayotini yashamagan. U kim uchundir vazifasini bajarish uchun yashab kelmoqda. Uning hayotda maqsadi yo'q. Ota-onasiga ham, singlisiga ham bir keraksiz insonga aylanib qoldi. Xuddi ana shu paytda Gregor Zamza asta-sekin o'zini bu oilaga, umuman jamiyatga keraksizdek his qila boshlaydi. Umuman xonasidan tashqariga chiqmaydi. Chunki uni ko'rganlar jirkanishini, undan nafratlanishini xohlamaydi. Faqatgina singlisi uni har zamonda kirib, unga ovqat berib, chiqib ketadi. Singlisi ham uni ko'rmaydi. U singlisi xonaga kirayotgan vaqtda yashirinib oladi. Shu tariqa Gregor Zamza o'zini hammadan ajratib tashlaydi. Lekin bunday olib qarasa, Gregor Zamza undan oldin ham yolg'iz bo'lgan. U umuman ota-onasi bilan, singlisi bilan mehr tufayli bir-biriga muloqot qila olmagan. U doim yolg'iz yashagan. Butun xayolini o'sha ish egallab olgan. Qanchadir muddatdan so'ng ishdan bo'shaydi, oilasini, qarzini uzib bo'ladi va undan keyingi hayotini qanaqa bo'lishini u tasavvur qilmaydi. Hikoyada yana bitta epizodlardan biri bor, unda otasi jahli chiqqan holda Gregorga olmasini otadi. Bu olmani keyinchalik ham hech kim olib tashlamaydi. U Gregorning yelkasida sanchilib qoladi va o'sha chirib ketgan holigacha o'sha yelkada qolaveradi. Bu esa qaysidir ma'noda ramz hisoblanadi. Otilgan olma, chirib ketgan olma otasining Gregorga yetkazgan travmalaridan bittasi hisoblanadi. Mana shu yerda bitta narsaga e'tiborimizni qaratib ketishimiz kerak. Frans Kafka aynan shu yerida o'zining hayotidan qaysidir bir epizodni qo'shib ketgan. Chunki u ham yoshligida otasidan juda ham ko'p aziyat chekkan. Otasi uni boshqa bir kasb egasi bo'lishini xohlagan, lekin Kafka umuman boshqa yo'ldan ketgan. Doimiy otasidan qo'rqib yashagan, mana shu narsani u hikoyasiga kiritishga harakat qilgan. Hikoyaning eng ajoyib sahnalaridan biri, insonni shokka tushirib qo'yadigan joylaridan bittasi Gregor Zamza vaqt o'tib vafot etadi. Hech kim qaramaydi unga, hech kim e'tibor qilmaydi, xonada bir o'zi vafot etadi. Va undan so'ng ota-onasi, singlisi uni deb ko'z yosh to'kishni o'rniga hayotini qanday qilib qaytadan qurish haqida o'ylaydi. Endi ularning asosiy boshqa bir maqsadi bor. Singlisini qanday qilib boyroq oilaga turmushga berish. Ular Gregor Zamza haqida umuman o'ylamaydi ham. Mana shu yerda hikoyani achchiq bir haqiqat joyini ko'rishimiz mumkin. Inson kimgadir foydasi tegmasa, u umuman keraksiz odamga aylanib qoladi.
Frans Kafkaning Evrilish hikoyasi mana shunaqa achchiq haqiqatlardan iborat. Uni o'qib chiqib, inson qaysidir joylarini mulohaza qilishga, hayotda o'ziga kerakli xulosalar olishga arziydigan joylari ko'p. Uni albatta o'qib chiqing va fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Hammaga omad tilayman.